Bugun sizlar bilan Find ID iCloud haqida gaplashamiz. Bu qanaqa xizmat? O'rtoqlar, ushbu xizmat telefon raqaminglarni botga kiritib, qanaqa Apple ID turganini biladigan xizmat. Buning uchun bizga nima qilish kerak bo'ladi? Qanaqa holatda buyurtma bersak bo'ladi? Birinchi navbatda mana shu ustiga bosamiz. Ustiga bosganimizdan keyin telefon raqamimizni yozamiz botga va ushbu harflarni kiritamiz. Va bizga kiritganimizda mana shu holatda sizlarning iPhone'inglarda mana shunaqa yozuvda ekan deylik tasdiqlansa, demak mana bu yerga saytimiz orqali telefon raqaminglarni kiritib buyurtma bersanglar bo'ladi. Buyurtmalar 3 ish kunida bajariladi. Agar support bo'lsa, ya'ni botda supported, mana botda ko'rishingiz mumkin rasmini. Agar o'sha raqam kiritilganda mana shu qizilda mana bu yozuv bo'lsa, or not support bo'lsa, bu buyurtma bermaganinglar ma'qul. Agar telefon raqamni yozib mana shu holatda mana bu o'ng tomondagi holatda bo'ladigan bo'lsa, demak bu support. Ushbu holatda mana shu yerga raqaminglarni yozib, masalan, Apple ID'lar qanaqaligini bilsanglar bo'ladi o'rtoqlar. Omad tilayman, buyurtma berishda ehtiyot bo'linglar. Aks holda pulinglarga kuyishinglar mumkin. Shuning uchun e'tibor bilan buyurtma berishinglar kerak bo'ladi.